tortishuvdan foyda yo'q. yo'qra telefonni navbat bilan o'ynaymizmi yoki yo'qman? 10 daqiqa tugadi. tugadia a hozir hozir ha ana beraqol ra endi meni navbatimku bitta video ko'raman deganding lekin bir qanchasini ko'rib tashlading <laughs> endi meni navbatim ha bilaman lekin bu haliyam o'sha video ra endi menga berishing kerak voy lekin hali ko'rib bo'lmadim mga ber menga ber lekin hali ko'rib bo'lmadim bering ishlara hozir astag'firullay sinib ketdiu bu bu sizni deb sundi nima deyapsana hech hamda sizni debsindi agar sen vaqtida berganingda bunday bo'lmasdi endi hammasiga sen aybdorsan oyijon <mim> telefon akamni deb yerga tushib ketdi aha aha nima deyapsan ra ra aybdor oyin nima uni ra tushirib yubordi uni qo'limdan kim tortdi hmm. agar buni deb shunday urishadigan bo'lsangiz qaytib sizlarga telefon bermayman hali dadangiz telefonni talashib sindirganingizni eshitsa nima der ekan a yo'q yo'q oyijon ay dadamga aytma dadamga aytma iltimos Voy! oyi hammasi sizni deb bo'ldi ra ketdik bo'pti ra tanla bo'pti tayyorman bu yerga bosh barmog'ingni bos shu Hmm. qayerda qoldi ekan shu yerda turgandiku hmm? iltimos bizni kechiring telefon ikkimizni deb sindi Qo'y, oyijon Vay, bu ne meyken? dam olish kunlari oyimning telefonidan foydalanish tartibi birinchidan telefonni olishdan oldin oyimdan ruxsat so'rash kerak ikkinchidan videolarni ko'pi bilan 15 daqiqa ko'rish undan oshirish mumkin emas uchinchidan navbat kelganda talashmasdan o'z vaqtida berish to'rtinchidan oyim telefonni so'ragan paytida nusxa ham rara ham o'sha zahoti berishi kerak beshinchidan kim telefondan oxirgi bo'lib foydalansa u uni to'lgunicha quvvatlantirib qo'yishi kerak ha oyijon biz shunga kelishib oldik endi bu qoidalarni buzmaymiz ha oyijon ortiq unutalashib urushmaymiz akam har birimiz videolarni 15 daqiqadan ko'rishimizni aytdi shunda hmm. oyijon ra raham bu haligi video hali tugagani yo'q yana 5 işte daqiqa qoldi deb umuman boshqa bunday bahona qilmaydi iye men shunaqa gapiramanmi? o bo'pti <laughs> ha oyijon oyijon rar hmm? ikkimiz telefonni tuzatishga harakat qildik yelim tasma bilan atay pushti rangini tanladik uni yoqtirasizku oyijon oh <gül muj production> <gülüş> endi dadamga aytmaysiz a iltimos mashaalloh telefonni tuzatishga uringaningiz uchun rahmat dadangizga bu haqda aytmaslikka so'z beraman alhamdulillah katta rahmat oyjon. katta rahmat oyijon arzimaydi to'polonchilar katta rahmat oyjon. siz mahallamizdagi eng chiroyli ayolsiz bir nima so'ragisi kelsa shunaqa gapiradi bu qiz endi videolarni birga tomosha qilaylik akajon ha ketdik ketdik eh shoshmang ikkovingiz ham kelishuvga rozi bo'ldingiz a Ha? unda birinchi shartga ko'ra uni ruxsat so'rab olishingiz kerak bo'ladi Astagfirullah. Hay jon, hay jon unutibmiz kechiring jon, boshqa qaytarilmaydi o'zimni jonim. siz shahrimizdagi eng chiroyli ayolsiz faqat shahrimizdagimi yo'q butun dunyodagi eng chiroyli ayolsiz tortishuvlardan hamma zarar ko'radi o'zaro kelishuv bilan ish ko'rish esa hamma uchun foydalidir 3 2 1 ha hmm? vaqtingiz tugadi akajon qani telefonni beringchi manar mana mana diqqat <laughs> <laughs> tayyorlan vaqt ketdi yaxshi <laughs> ushbu multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat